Tez oldimga tushing, man sizga hozir ko'rsatib qo'yaman, tushundingizmi? Bundoq turing. Assalomu alaykum, kerak. Kelinglar, nima kerak? Xullas, bu kishim eski sevgilisini eslab qolibdilar. Ha, mana unaqada. Yana yetmaganda Instagramdan подписка ham bosibdilar. Bunisiga chidab bo'lmaydi lekin. Mana. Bular-ku mayli, rasmlarga layk bosib, kommentariyasiga olovchi tashlashga balo bormi? Layk bilan komment bekor qilibsiz lekin, aka, qimmatga tushyapsiz mana. Tushundingizmi? E, to'xta. Hozir men bitta layk bosganimga, komment yozganimga shuncha narsa pulni to'laymanmi? Конечно. Keyingi safar yana qaysidir oyimchangizga layk bossangiz, kommentariy yozsangiz, xuddi shu narsalarni ikki baravarini to'laysiz. Bu sizga shtraf, jonginam. Ha, aka, bitta iPhone 16 Pro Max 1 terabaytligidan berib yuboring. Iye, ayblarni tushundilar manimcha. Bu senga. Voy, bu hayotda menga bo'lgan mehringiz oshib ketdimi? Bu bonuskami? Qanaqa bonus? Ertaga Shahnoz bilan dachaga dam olgani chiqib ketamiz. Bu senga oldindan to'lov.